Buxoro viloyat adliya boshqarmasida obyekt ishchi xizmatchilari hamda fuqaro muhofazasi tuzilmalarining tabiiy va texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda ularning oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha harakati mavzusida maxsus taktik o'quv mashg'uloti o'tkazildi. O'quv mashg'ulotida Buxoro viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi va viloyat adliya boshqarmasi fuqaro muhofazasi rahbariyati shtabi va tuzilmalari ishtirok etdi. Mazkur tadbirdan asosiy maqsad boshqarmada mavjud bo'lgan fuqaro muhofazasi tuzilmasi shayligini hamda ish faoliyatini tekshirib olish, favqulodda vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish, tabiiy hamda texnogen xususiyatli favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda ularning oqibatlarini bartaraf etishda amaliy yordam ko'rsatishdan iborat bo'ldi. Dastlab binoda favqulodda holat sodir bo'lganligi haqida xabar beruvchi signal ishlab ketdi. Shundan so'ng binodagi barcha xodimlar va fuqarolar tashqariga evakuatsiya qilindi. Tezkor shtab tuzilib, sodir bo'lgan texnogen holat haqida fuqaro muhofazasi mutaxassisi rahbariga axborot berildi. Jamoat tartibini saqlash guruhi bino ichki va atrofida fuqarolarni tinchlantirish hamda texnogen xususiyatli holat sodir bo'lgan joyga yaqinlashmaslik bo'yicha choralarni ko'rdi. Razvedka va qidiruv guruhi esa binoda hech kim qolib ketmaganligi, jabrlangan fuqarolar bor yoki yo'qligi bo'yicha qidiruv ishlarini olib bordi. Qidiruv jarayonida binoda bir nafar fuqaro jabrlanganligi va hushida emasligi aniqlanib, avariya qutqaruv guruhiga ma'lumot yetkazildi. Mazkur guruh esa jabrlangan fuqaroni binodan evakuatsiya qilib, xavfsiz joyga olib chiqdi. Tez tibbiy yordam guruhi esa jabrlangan fuqaroga birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, hushiga keltirish choralarini ko'rdi. O'quv mashg'ulotlarida asosan o'sha binoni zararsizlantirish, binoda qolib ketgan tuzilma xodimlardan birini olib chiqish, asosan yong'in sodir bo'lganda yong'inni bartaraf etish, bunda boshqarma adliya boshqarmasining fuqaro muhofazasi bo'yicha shaxsiy tarkib tuzilmalari tuzilgan. Bular doimiy mashg'ulotlar olib boriladi. Biz o'quv taktik mashg'ulotni bu darajada o'tishini tasavvur qilmagandik. Bu juda ham bir yaxshi holat bo'ldi. Chunki o'zimizga kerakli ko'nikmalarni oldik. Shundan so'ng fuqaro muhofazasi mutaxassisi rahbarga fuqarolarni xavfsiz joyga evakuatsiya qilib, jabrlanganlarga tibbiy yordam ko'rsatganligi va maxsus taktik o'quv mashg'ulotlar yakunlanganligi haqida axborot berdi. Yakunda yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar, fuqaro muhofazasida e'tibor qaratilishi lozim bo'lgan jihatlar muhokama qilindi. Shuningdek, ishtirokchilar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi kuch va vositalar bilan ham yaqindan tanishtirildi.